Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson undagi koronavirus alomatlari yomonlashishi ortidan reanimatsiyaga yotqizildi. 55 yoshli bosh vazirning koronavirusni yuqtirgani 10 kun avval tasdiqlangandi. U o'zini yakkalash ortidan uyidan tarqatib turgan video chiqishlarida tana harorati yuqori bo'lib qolayotganini aytib kelayotgandi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra ham 10 kun davomida uning harorati yuqori bo'lib qolgan va yo'tali to'xtamagan. Bugun tushdan so'ng uning ahvoli yomonlashgani aytildi. Bugun ertalab u yaxshi kayfiyatda ekanini aytib tweet yozgandi. Boris Jonson Britaniyaning koronavirusga qarshi choralari ishlab chiqilishining ilk kunlarida pandemiyani yetarlicha jiddiy qabul qilmaslikda ayblangandi. Matbuot vakillari bilan 3 martda o'tgan mana bu uchrashuvida u xususan shunday degan: Men hamma bilan muntazam qo'l berib ko'rishda davom etyapman. Tunov kecha bir kasalxonada edim va bilishimcha u yerda koronavirus bemorlari bor. U yerda hamma bilan qo'l siqishdim va bunday qilishda davom etaman. Bu muhim deb o'ylayman. Odamlar o'zi qaror qilsin. O'ylashimcha ilmiy maslahatimiz, mutaxassisdan eshitsak, qo'lingizni yuving. Ha, bizning qarorimiz qo'l yuvish. BBC'ga ayon bo'lishicha, Boris Jonson o'z xushida qolyapti, ammo ahvoli yomonlashgan. U ahvoli og'irlashib, sun'iy nafas apparatiga muhtojlik sezishi mumkinligi tufayli reanimatsiyaga yotqizilganini rasman xabar qilishmoqda. Bosh vazir Tashqi ishlar vaziri Dominik Rabdan iqtibos keltiraman: zarurat bo'lganda davlat boshqaruv ishlarida unga muavvillik qilib turishni so'ragan. Bu kechagi bayonotdan farq qiladi. Kechagina hukumat Boris Jonson boshqaruvni mutlaq o'zi amalga oshirayotganini aytgandi. Boris Jonsonning 32 yashar homilador qallig'i Kari Simmons ham bir haftadirki COVID-19 alomatlari bilan uyda qolayotgani va hozirda sog'ayishni boshlagani aytiladi. Ayni damda bugunning o'zida Britaniya kasalxonalarida yana 439 odam koronavirusdan vafot etib, bu virusdan talofat soni 5373 ga yetdi. Mamlakat bo'ylab uni yuqtirganlar soni qariyb 52 000 ga chiqqan.